Assalomu alaykum kanalimizda hurmatli obunachilar. Obunachilar bayramlarni o'tkazgan holatda biz yaxshi kayfiyatda Isroil akamizdan bugunga bo'g'a solut narxini o'ta arzon qilib beraman dedilar. Xudo xolasa batafsil buni ma'lumotni Isroil akamizni shaxsan o'zlaridan olib beramiz. Kanalida yangilar obuna tugmachasini bosib, maksimal tarzda qo'llab-quvvatlab turinglar. Xudo xolasa narx tomonlama biz поддержка da bo'lamiz. Hormanganda Isroil aka. Salomating, assalomu alaykum obunachilar. Laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Xudo xohlasa qo'ylar narxini yengil-yengil qo'yib beraman. Xudo xolasa bu bir partiya chiqadi xolasa. Bir partiya. Har doimgidek bir partiyadan chiqarib, kecha qo'yganlarimiz o'zi sotildi uka. Kecha qo'yganlar Sotildi, ha. ikki yerga. Bitta odamga to'rtta, bittasiga oltita qilib jo'natib berdik uka. Xudo xolasa obunachilar narxi qulay, arzon bo'lyapti. Bu birinchi partiyamiz aka, soni nechta? Soni 11 dona. Soni 11 bosh obunachilar. Hammasi naq bo'g'aza xudo xolasa. Hammasi narxini olishaveradi uka. Bo'ylari necha santimetr aka? Bo'ylari 85 плюс-минус olishaveradi. 85 плюс-минус obunachilar. Qo'ylar chiroyli, yaxshi sifat yuqori bo'lgan qo'ylar. Xo'p, yoshlari qanaqa? Birinchi, ikkinchi qorin. Birinchi, ikkinchi qoringa bo'g'oz. Ikkinchi, to'rtinchi. Ikkinchi, to'rtinchi qo'ylar mana obunachilar. Qo'ylarni ko'ringlar ey. Qo'ylar yirik narsalar. Tepasiga kelib ko'ramiz desalar ham lakassalar. Ya, videoda qolib ketgan xatoyi misol gaplar, berilmagan ma'lumotlar bo'lsa, aloqaga chiqsalaring akamiz o'zlari berib boradilar. Xo'p aka, endi bu 11 tani bir joyga olamiz deysa, nech puldan? Uka, bu 6,5 million, 6,5 yo'q narx. Bugun 6 million so'mdan ketaveradi. Oltini pastida dedingiz-ku aka, oltini pastida. 5 million 900 dan. 100 ming o'tib berasizmi? Aka, keng. Obunachilarga chiroylab o'tib bering. 5 million 900 dan aka, zo'r qo'yyapman. A, zo'r aka, qo'ylar ham yaxshi qo'y, misol 5 million 900 mingdan endi yana ozgina siylab bering aka. 5 million 800 dan. Bor aka mana obunachilar. 5 millionimizniki xudo xolasa. Bitta odamniki, xudo xolasa olsin, baraka topsin. Bitta ham sotilaveradi. Qo'yimiz ko'p uka. Har doimgidek qo'yimiz ko'p. Bir partiya qo'y chiqaramiz. Telefon qilishsa ishlar bitta. Yana bola ham hammasidan bor. Yana bola hamma bir katta akamizni bir 100 boshga yaqin qo'ylari bor. Qanaqasi ma'qul kelsa aloqaga chiqsalaring batafsil videolarini tashlab beringlar. Xo'p, 5 million 800 mingdan buni donalabga olamiz desa, плюс-минус lar bor aka. O'zi minus narxidan qo'yib berdim uka. Shunaqa. Plusi bor. Plusi bor. Xudo xolasa tanlagan qo'ylarga qarab endi kelishasizlar obunachilar. Chiroylab Ya, u bitta ikkalabga просто доставка uchun yordam berish xolos. Yo'l kiraga. Yo'q, 500 ming, 1 million emas plusi. Ozginadan plus beramiz. Lekin bir yerga olishsa bazar qilishadi. Bir yerga olishsa, lekin aksariyati misol tishi yashiklar Isroil aka, yash qo'ylar ekan a. Yash qo'y, ko'pi birinchi qorin uka. Ko'pi birinchi qoringa bo'g'oz Ikkinchisiga obunachilar. borsa bir 3 tami 4 ta bor. Mana qo'ylar o'zi qorin tashlab o'ta yaqin kunliga qolib xudo xohlasa mana obunachilar. Ostlari ham ancha bilinib qolgan qo'ylar. Qo'ylar yirik qo'ylar, tavsiya qilib qolamiz. Aloqaga chiqinglar, kimga ma'qul kelgan bo'lsa, narxlar yaxshi arzon bo'ldi.